Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Elhamdülillah Allah Teala'ya hamd senalar olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e doğru salavatlar olsun. Süyekler toz seçe malumatım süyek getirdi. Süyek, ötken sefer bir yanımız süyek sınıçlık. Ona gips kılıçlı, yani tabi halatta. Yani gipsse hemen çünadı. Ona tabi halatta davalaşı sohbetler. Yani de o gips kılıçlılar, onlar doğru ki masakın çöntürü bu tüp ettik. Hani kılıçlı sohbetlerini çöntürdük. Yani de suya yarılgen de, suya yarılgen de, latiyeken de ne makilin adıdigen, savalge Kuda halası Allah-u Teala o kadar kıyınca cevabı tüklübe ötük etmemiz. Suyak yarılışlık, latiyişlik. Bunda merham tayyarlanadı. Tabi merham tayyarlanadı. Merham tayyarlanıp durup, Kuda halası o şey merhamdan koyuladı. Koyulup, mahkem kılıp, bağlap koyuladı. Hoş, latiyişliği halatıya 7 gün geçe yetadı. 7 gün, 11 gün, ta 21 gün geçe bağlasa bulur adı. Bunlar da ya, kılınadigan malham, bu malhamlarımızın terkibi. Yanta var ki, bana tepe geç kar vardı yazıp koydu. Yanta var ki 50 gram. Baka yapırmak 50 gram. Kırsavun 100 gram. Mumyo 5 gram. Asal 100 gram. Yani ne miydi? Hoş. Ki, yok kere kere etti günlerde. Hoş. Yalpız barki. Bir 50 gram. Şunu aklım bana 7 kılınarsa bol yaptı. Baka yapırmak. Yantak 50 gramlılar. Yalpız barki 50 gramlık. Aloya gülüden. Aloya gülüden 25 gramı kifaya. Kıda halasa. Mumya 5 gram. Kırsavun 100 gram. Asal 100 gram. Kırsavun ne mege deyledigen bosa. Kırsavun uşu narsanı halatını üşüləb durgan. Ütürəldi mi? Kırsavun uzı aslı təbii xüsablanı. Ütürəldi mi? Başqa ne himiski xüsavunla dağa paraşoydan güp betkizi tayarlanadı gönlarsana. Kırsavun aslı təbii xüsablanadı. Uşu narsanı üşüləb duruşdik. Nümaqiyyən halatını, nümaqiyyən halatı. Yendi dərəcəsi yuqarı bulub, yorilish darajasi nima bo'ladigan bo'lsa, o'rtada qurib qolishlik holatlari bo'ladigan bo'lsa, ozgina asal suvidan asaldi. Suvdan asal o'zidan ham bo'laveradi, endi suyuqroq asal yo bo'lmasam jich asalni ozgina suyultirib turib, o'sha nimaga namlik darajasini yana kuchaytirib, vaqtni cho'zib bersa bo'laveradi. 21 kungacha yetadi. Har qanday yorilish xudo xolasa so'ralib ketadi. Ya'ni bitib ketadi. Tushuntirildimi? Mana shu narsalar xudo xolasa qilinadi, o'sha yerga bog'lanadi. Bog'langandan keyin eng kam 7 kun yetib edi. Buni ham o'ziga yarasha jarayonlari bo'ladi. Jarayonlari qanday bo'ladi desa, jarayonlarida og'riq holatlari bo'ladi. Qolgan narsani qanday jarayoni bo'ladigan bo'lsa, bu narsani ham xuddi shunaqangi jarayonlari bo'lib o'tadi. Og'riqlar bo'ladi. Bu og'riqlarga ozgina sabr qilinadi. Xudo xolasa oxiri berib turgan og'riqlardan mutlaq qolmaydi. Ya'ni et o'nish. Qayerda? Masalan, hatto tinka ko'kragida tinkada yorilish bo'lsa ham ezilib qoldi, suyak ezilib qoldi, yorildi. İçki sistemada buzulur. Yama qavrugalarda buldu mu? Bil, kürek tüyaylarda buldu mu? Qayırda buluşturduğundan kat'i nazar.
yorilgan yo tovon yorildimi? Ko'pchilikda tovon ham yorilib qoladida. Ya'ni ig'ishli, noto'g'ri qadam tashlashli, shular devoziga yorildi. U shunday holatlarda ham mahkam qilib bog'lanadi, shu narsalarda bog'lab turib eng kami 7 kun turiladi. 7 kundan yog'i toy 21 kungacha holatiga qarab. Oddiy ezilib og'riq bo'lib turib latilgan bo'lsa 8 kun, 9 kun, 10 kun, 15 kun bo'ladi, 11 kun bo'ladi. Lekin ashi yorilgani bo'ladigan bo'lsa 21 kungacha haligi narsani namlab turilsa asal bilan xudo xolasa juda chiroyli holatda tanib oladi. Etda qaytib yorilish. Keyin buni juda katta foydali tomoni gips qapida qilib qo'yishadi-yu. Sovuq so'rib yotaveradi. Keyin suyagan joyda bo'lmaydi, murtlashib qoladi, sovuq yemib qo'ygan bo'ladi. Havo jiddiy o'zgarsa, "Uh" deydi. "Hassa men sinoptik bo'lib qolganman-da" deb qo'yadi. "Hassa shu oyog'im yo'q, shunaqa tovonim, ketimda yorilgan bor edi. Shu havo ayniqsa darrov og'riydi-da" dedi. Tushuntirildimi? Shuna bo'lib qoladi, haqiqatda. Endi bu bunday qilinishi kerak, hozir biz aytgan uslubiyatlar qilinadigan bo'lsa, o'sha narsa bo'lmaydi. Tushuntirildimi? O'sha narsa bo'lmaydi. Bo'lmasdan o'tib ketadi. Bu Alloh taoloning bergan ne'mati. Ya'ni qutulinadi, bir umrga qutulinadi. Unaqangi keyin acha ba'zida bunday qarasa sal oqsoqroq yurgan. Yomda yurish holatlarida boshqacha holatlar. Unaqa holat ham bo'lmaydi. Noto'g'ri bitgan, noto'g'ri unaqa holatlar bo'lgan, unaqa holatlar bo'lmaydi. Lat ishning masalalarida ham normat yuzlab qo'yadi. Tushuntirdimmi? Zo'r holatda bo'lib, suyadagi zahar, suyadagi ezilishlar xudo xolasa qolmaydi. Suyak o'zining funksiyasini chiroyli holatda bajaradi. Bu yerda har xil funksional buzilishlar ham bo'lib ketadi. O'shuning uchun bu uslubiyatlarni albatta qilishlik kerak. Albatta qilishlik kerak. Hozirgi shularni aytdik. Mana hozir kanalga tepasiga uni va Alloh rahmat qilsin Muhsinjon shuni yozgan edi. Yozib o'sha yerga qo'yib qo'ygan domla ko'pchilik insonlar foydalanadi. Ana shuni mana rasmini oldingiz, mana qo'yib qo'ydik. O'sha bo'yicha retsept tayyorlab, xudo xolasa harakat qilinsa inshaalloh zo'r bo'laveradi. Endi bu qo'yishligimiz. Endi ichadigan narsalarimiz. 21 kungacha mumiyo kosadagi dog' suvga bitta osh qoshig'i asal qo'shiladi, 300 grammlik suvga guruchli mumiyo tashlanadi. Ikki mahaliga ichib tursa ham kifoya qiladi. Erta bilaniga, kechqurunga mumiyo qo'shib. Ichib turinglarda, xudo xohlasa, inshaalloh bitishda yordami katta bo'ladi. Endi asab sistemalarini zo'r holatga keltirgani, albatta xandon pistandan foydalangani ma'qul. Yoshiga qarab turib, bir donadan to 11 donagacha. Xandon pistani ish koeffitsienti ham o'ta yuqori narsa. O'ta yuqori narsa. Chunki asab sistemasini bir kunda yumshatib beradi. Asab sistemasi inson qo'li yetmayotgan, amaqangi bir holatlar deyiladi ham yumshatib beradi. Miya sistemasini parallellaridan oyoqlar, qo'llar ichlarida yorilish holatlarini ham ketkizishlikka hamdon pistani roli katta. Tezda u yerdagi holatlar normativlashadi. Keyin u yerdagi abarot hamma abarotlar joy-joyiga keladi. U yerdagi yorilishlar, tirnoqning qirvog'ida bilasizlar, nima bo'lib qolishlar, yorilish holatlari bo'lib qoladi. O'sha nimadek olib qaralganda qaysi kecha kuni parallellar tushuntirib berdimmi? Ashu parallelingizni qaytadan og'riq bo'layotgan bo'lsa, ashu yerda tashlang. Masalan, mana xo'sh. Mana yo'lingizga chizilgan qattiq udar bo'ldi. Sap oyog'ingizni chizasiz. Nima bo'ladi desa, o'sha zahotiya chap nomsiz barmoq bo'ladi, chimchaldog'i yonidagi. Asha tinnog'ining yonida og'riq bo'lib qoladi. Xuddi bir narsani ezib olgansiz yo bir narsa sanchilgan shunaqangi o'xshagandek og'riq bo'lib qoladi. U nimasa o'shani parallellash etib berib turibdi. Tushuntirdimmi? Endi hamdon pista bilan o'sha holatlar asta-sekinlikda yorilib ketish holatlari, parallelda bo'lib turgan tish, og'riq holatlardan ham tez inson nima bo'ladi? Keyin vojib sunnatlarda xolos, asab sistemasida olingan shikastdan inson 100% ga 100% tozalanishligi vojib sunnatlarda xolos.
Bu medisina jinkashdagi xashabshallarda yo'q bu narsa. Tushuntirdimmi? Umuman yo'q. Nima? Nogironlik yo'tadi, bir umr doir ichib yurishaveradi. Bu dorilar ham bari narkotik, dorini bermasa tutqanog'idi-yu, baloyidi-yu, battar bo'lib bo'lib yotaveradi. Tushuntirdimmi? Vojib sunnatlar bilan foydalanadigan bo'lsa, sistemalar trezi holatga keladi. O'sha narsa markazda miyada olingan shikast bo'ladigan bo'lsa, shoxobchalarga tarqab, qayerga beradigan bo'lsa, o'sha yerga berib-berib, haligi narsa chiqib-chiqib, xudo xolasa, o'sha narsadan 100%ga 100% qutulib oladi. Bu Alloh taoloning siz bilan bizga bergan juda katta ne'mat hisoblanadi. O'shuning uchun vojib sunnatlardan foydalanishlik xudo xolasa juda katta yutug'imiz bo'ladi. Endi shunday holat hozirgi aytganimizda shikast holatlari bo'ldi. Inson. Mana bu massaj deyilmaydi bu narsani. Bo'yinda jigi pay sistemasini miya sistema boshga bog'lanib, mana boshim aqa qimmaydi, baqa qimmaydi. Umurtqani o'zini qo'yib beradigan bo'lsa, umurtqa bunday ishlarni qilib bera olmaydi. Bu yerda ana pay masalalari. Endi shunday holatki, ikkilar tomonidan soqol strelkasiga qarshi bo'lgan holatda asta-sekin va qattiq bosmasdan unaqa massaj deyilmaydi bu narsa. O'sha sistemagacha soqol strelkasiga qarshi bo'lgan holatda oborib qo'yiladi. Tushuntirdimmi? Bir qator aylana-aylana harakat bilan massajga o'xshagan harakat bilan oborib haligi joygacha oborib qo'yiladi. Haligini ham soqol strelkasiga qarshi bo'lgan holatda o'sha joyini asha malhamni qo'yishdan oldin silab chiroyli holatda silab go'sht boshqa bo'lak holatlarini joy-joyga kegizdirib suyak holatlarini bir qator terib ko'rib tekshirib yorilish holat darajalarini chiroyli nima qilsa uncha-muncha yorilganda qishayib qolish o'sha qanday holatlar bo'lsa bosh miya shu yerda harakat bo'layotganini chiroyli holatda his qiladi. Asosan bizni bosh miyamiz bu operatsiyalarni bajarmasa, tashqi muhitdan qilingan ta'sir bilan biz hech narsani o'zgartira olmaymiz. Shuning uchun haligi joyda bir qator miyaga hamma yerda ketayotgan holatlarni bildirib qo'yiladi, ki malhamlar bog'lanadi. Miya sistemasi yotganda o'zi chiroyli chiqish qish holatimi tas yetkizib va yorilgan joyda ham joy-joyga kegizib oladi. Yorilgan joyda joy-joyga kegizdi, haligi narsa bitish boshlanadi. Ham og'rilaridan xudo xolasa mutlaq qutiladi. Keyin asoratlar xudo xolasa hech qachon bo'lmaydi. Bitish darajasi o'ta tez bo'ladi. Nihoyatda sifatli bo'ladi. Sinmagan suyakdan ko'ra ikki yorilgan suyak baquvvat holatda inson bemalol foydalanadigan darajaga chiqib oladi. Tushuntirdimmi? Xo'sh, savollar bo'lsa beringlar, qisqa berib qo'ya qoldik. Yo'q savollar? Tushunarli bo'ldimi? Yaxshi, tushunarli bo'lsa yakun qilamiz. Assalomu alaykum va rahmat. Subhat arvas, sizlarga savol yo'qmi? Yaxshi.